X derecesi n'nin limiti. O bir yerde nasıl bana bu halini görüp çıkalımız? Birinci hal. N bütün son bulsun. N bütün son. Yani bütün sonlar toplamımız biz bilmemiz. Minus 2, minus 1, 0, 1, 2. O hakeza. Yani 10 ham çapga ham cheksiz ketgan. Dastlab mana bu holni ko'rib chiqamiz. Yo ham dastlab biz birinchi hol. Aha, 0 ga teng bo'lgan holni ko'raylik. Ya'ni limit x 0 ga intilgandagi holni ko'rib chiqamiz. X 0 ga intilganda, yana dastlab misollar ko'raylik. X ning kvadrati. Bu holda bu 0 ga intiladi. 0 ni shunday olib qo'yamiz. 0, 0 ning kvadrati 0 hosil bo'ladi. Bu birinchi misol. Limit x intilganda 0 ga x darajasi 0. X darajasi 0 1 ga teng bizga ma'lum. X 0 ga teng emas, x 0 ga intilayotganda x 0 ga teng emas deb hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, x 0 ga teng emas. Shu sababli bu 1 ga teng bo'ladi. Bu holda limit 1 ga teng. Demak, mana bu holda quyidagi umumiy qoidani yozishimiz mumkin. Limit x darajasi n n x 0 ga intilganda 0 ga teng agar n katta yoki teng 0 dan bo'lsa. Bu yerda n butun son. Ya'ni n ning qiymatlari 0, 1, 2 va hokazo. Mana bular ichidan bo'lsa, bu holda buni limiti 0 ga teng bo'ladi. N manfiy bo'lsa-chi? Manfiy bo'lgan holda. Bu deb birinchi bitta qoida, buni yozib eslab qolamiz buni. Limit x 0 ga intilganda, masalan x darajasi minus 1 teng. Limit x 0 ga intilganda x darajasi minus 1 ni biz 1 taqsim x deb yozishimiz mumkin. Bu limit mavjud emas. Bu limit mavjud emas. Mavjud emas. Umuman olganda mana bu limitlar mavjud emas. Limit x 0 ga intilganda x darajasi n mavjud emas. Bunda n manfiy son. Mavjud emas. Yani bu ikinci qoidamiz. Çünkü eğer n manfiy bo'lsa biz mana bu ko'rinishga kelib qolamiz. Yani x darajasida manfiy bo'lsa 1 taqsim x darajasi musbat son deb yozishimiz mumkin va bunda limit mavjud bo'lmaydi. Xo'p, endi a 0 ga teng bo'lmasin. Mana 0 ga teng bo'lgan holni qaradik. Endi 0 ga teng bo'lmasin. İkinci hal. Misaldan başlayalımız bir daha. Limit x integrandı minus 1 ge x'nin kubu. X'nin oranı ge minus 1'ni alıp gelip koysak hiç kandı muamma yok. Minus 1'nin kubu. Minus 1 buladı. Yani yazıp verelim. Yani minus 1'nin kubu. Yani minus 1. Başka bir misal. Limit x intilganda musbat 1 x darajasi aytaylik minus 5 x o'rniga qo'yamiz 1 ni minus 5-chi darajasi 1 ga teng. Keyingi misol limit x intilganda minus 2 ga x darajasi minus 3. Bu teng limit x intilganda minus 2 ga 1 taqsim x darajasi 3. Yerdan hech qanday muammo yo'q, chunki makros 0 ga teng bo'lmaydi. 1 taqsim minus 2 ni kubi minus 8 minus 1 taqsim 8. Demak, bu yerda hech qanday muammo yo'q.
Eğer a 0'ga teng bo'lmasa, bu holda mana bunday qoida o'rinli. Limit x darajasi n, bunda n butun son, mana bu holni qarayapmiz. X a ga intilganda bu a darajasi n ga teng. Mana bunday qoida o'rinli. Umumiy qoida. Xo'p, endi n butun son bo'lmasin. İkinci hal. Yani bütün son bulmasın. Yani hakiki son bulsun. Hakiki son bulsun. Yerde hem iki tane hal yapmış. A, nol geteyim bulan hal. Ve nol geteyim bulmayan hallarını karayınız. A, nol geteyim bulsun. Yani daslan misal bir şey limit. X intergende A, nol'a nol koyarız. X, nol'a intergende. Mesela X derecesi 0 bütün 10'dan 1. Yani hakiki son. Bütün son mas x'in derecesi. Yani hakiki son. O halde bu 0 derecesi 0 bütün 10'dan 5. Yani bir yerde biz 0'unu hasıl kılalımız. Limit x intergende 0'a 0'a a 0'a teyim bölgen halini karayatmış. Yani x 0'a intergende. X derecesi 0. Yani eslatib o'tamiz, x 0 ga teng emas. X 0 ga intilyapti, lekin 0 ga teng emas. Shu sababli x darajasi 0 1 ga teng. Bir o'zgarmas sonning limiti yuqorida aytdik, 1 ga teng. Demak, limit 1 ga teng. Endi manfiy bo'lsin. Daraja manfiy bo'lsin. Limit. Birinchi misol, ikkinchi misol, uchinchi misol. X darajasi x intilgandan 0 ga x darajasi minus 1 tasim 3 bo'lsin masalan. Teng ma daraja manfiy bo'lganda uni biz kasorlashib yozishimiz mumkin. Limit x intilgandan 1 tasim x darajasi 1 tasim 3. Endi x o'rnini qo'yib hisoblay olmaymiz. Ikkinchisi mahraj 0 ga ketadi, bu mavjud emas. Bu halde limit mavjud. Demek ki eğer a 0'a teng bo'lsa, biz quyidagini aytishimiz mumkin. Limit x 0'a intilganda x 0'a intilganda x darajasi n 0'a teng. Bunda n katta yoki teng 0. N haqiqiy son bu yerda. Mana bu tengni bajariladi. Agar n manfiy bo'lsa, n manfiy son. U holda limit mavjud emas. Bu holda limit mavjud emas. A 0 ga teng bo'lmaydigan qaraymiz. Oxirgi hol qoldi. 0 ga teng bo'lmagan hol. Yani 0'a teng bo'lmasin. Yana misollardan boshlaymiz. Limit, birinchi misol. X intilganda, masalan 2 ga. X daraja 2 bitim 10'dan 4. Aha, musbat. Musbat sonu X o'rniga olib qo'yish mumkin. 2 darajasi 2 bitim 10'dan 4 bo'ladi. Shunday o'rniga olib qo'yamiz. İkinci misal. 0'a teng bo'lgan holni qaradik, endi 0'a teng bo'lmagan holni qaraymiz. X intilganda aytaylik -1 ga. X daraja 2.5. Mana bu son x ning manfiy qiymati aniqlanmagan. Mana bu daraja haqiqiy bo'lganda x ning qiymatida aniqlanmagan. Shu sababli biz bunday holni qaramaymiz. Bunday hol qaramaydi. Bu holda limit mavjud emas.
Demek biz quyidagilarni yoza olamiz endi. Limit x a ga integralda x darajasi n teng a darajasi n ga teng. Yerda n musbat va a musbat. A 0 ga teng bo'lmagan holda a 0 dan katta deb hisoblaymiz. Yani bu halde biz manfi hali qaralmaydi. A kichik 0 hali qaralmaydi. Yani bu halde qaramas ekanmiz. 0 dan katta bo'lganda x darajasi n limiti mana bunday topiladi. Demak, o'rniga shunday o'barib qo'yamiz xolos.